Bedak Sharifdan bilaman, otim Amonullo. Meni endi 62 ga kiribman, 62 dan ilgaridan shu ota bobam dehqonchilik o'tgan. O'zim endi mana yarimjon, ana shu yarimjon bo'lsam ham bir ag'am yo'q, bir qo'lam yo'q, shuni bilan shu ikkita bacham shu o'zim shu sargardon mashina bilan. Men topganim boshqa narsa ham bo'lmasa, ana shu dehqonchilikdan beserteba bir yil bo'ladi, bir yil bo'lmaydi. Ana shuni nima qiladi, boshqa narsa yo'q ana bizda. Hozir mana shu 2 roz bo'ladi, mana shu bachalar samon joylab, samon nima qilib 2 roz bo'lib xirmon yashgani biz. Mana endi shuni bizda bir ushmirpa tarokda pul bo'lmadi. Mana samonni sotamiz, bizda uni pul beramiz. Qanor olib biz mana endi yashayman, endi o'zda pul bo'lmaydi. Bug'doy qandoqdi? Bug'doyni istifoda qilsa bo'ladimi o'yiga? Istifoda qilsa yerga bo'lmaydi. Yerga bo'lmaydi, xustolikda o'rda mana shu boshqa bug'doylarni qiladigan shu qanimat. Zamadlarni kapasha olib ketgan, ham kapasha ham borish kam bo'ldi. Bug'doy ham girtay ko'rib turadi, tondirga yopsa, tondirga to'xtamaydi. Mar bu o'tan undan olib qo'ysaydi, non bersa o'shanda ham xamircha keladi. O'zi bir tane boshqa yerda yanchmaydi, eshitma yo'q. Har 25 yil bachalar shu o'ra-o'raydi. Ana shu osimizdan pullarni 5 qancha samon olsa, 3 tani sotamiz, 2 tani o'zga qilamiz. Dehqonchilarni ushtirlar bizga xushsollik. Bizlar endi avvalda bilaydi 18 metrga suv beraydi. 18 metrdan 40 metrga bo'ldi. 40 metrdan 60 metrga, avval ayni 90 metrga talaga suv chiqqan, mana satrashlarga ayni 100 metrga suv chiqqan yo'q. Bu yerda band bog'layman deb band bo'lmadi, bu almordiki bo'lmadi. Shular bo'lsa siz bizga ko'p ko'mayi bo'ladi. Bizga imo qilsa, mana shu bug'doydan imo qilsa yo dabodan imo qilsa, boshqa narsa bizlar tilamaydi. Bizlar shu millatni qani tegsa, bizlar qani teggan. Shundoq bo'ldi. Kapashay bo'g'ona bo'ldi.